Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugun hayvonlarning ismlarini arab tilida o'rganamiz. Avvaliga uy hayvonlaridan boshlasak. Birinchi hayvon qitta. Qitta. Ya'ni mushuk. Qaytaramiz. Qitta. Ikkinchisi kalb. Kalb. Kuchuk yoki it. Qaytaramiz. Kalb. Keyingi hayvonimiz baqaro. Baqaro. Mol. Qaytaramiz. Baqaro. Keyingisi xoruf. Ya'ni qo'y. Xoruf. Qaytaramiz. Xoruf. Navbatdagisi hison. Hison. Ot. O'rta h bilan hison. Navbatdagi hayvon himar. Himar. Eshak. Himar. Jamal. Tuya. Jamal. Dajaja. Endi bu parrandalarga o'tdik. Tovuq. Dajaja. Tovuq. Navbatdagi parranda batta. Batta. O'rdak. Qaytaramiz. Batta. Navbatdagisi arnab. Arnab. Quyon. Qaytaramiz. Arnab. Keyingisi samak. Samak. Baliq. Qaytaramiz. Samak. Keyingi hayvon bu ham suvda yashaydi. Difda. Difda. Qurbaqa yoki baqa. Difda. Navbatdagisi toyir. Bu umumiy qush. Toyir. Endi yovvoyi hayvonlarga o'tsak. Asadi. Arslon. Yoki sher. Qaytaramiz. Asadi. Navbatdagisi zib. Zib. Zib degani bo'ri. Qaytaramiz. Zib. Navbatdagi hayvon fa'lab. O'zbekchada tulki. Qaytaramiz. Fa'lab. Navbatdagisi dub. Dub. Ayiq. Yana bir marta dub. Navbatdagisi so'ban yoki fa'ban desak ham bo'ladi. Demak ma'nosi ilon. So'ban. Bu eng oxirgi hayvonimiz edi. Kelgusi videolarda inshaalloh hayvonlarning bolalari va bu yerda zikr qilinmagan hayvonlarni video qilib chiqaramiz inshaalloh.